Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari. Biz bugun sizlarga kalsiy glyukonat ampulasi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Agar siz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kalsiy glyukonat ampulasi tarkibi: faol modda kalsiy glyukonati, kalsiy livulinat, degidrati kalsiy saxarati, yordamchi moddalar, xlorid kislotasi, inyeksiya uchun suv. Ta'sir qilishiga ko'ra mineral preparat. Qo'llanilishi: qalqonsimon bez oldining bezining faoliyati yetishmovchiligida, organizmdan kalsiyning ko'p chiqib ketishida, uzoq muddatli suvsizlanishi, eshak yemi kasalligida, angionevrotik ishda, gemorragik vaskulitda, nefritda, kaliyning organizmda ko'payib ketishida, terining qishish holatida, qon ketishini to'xtatuvchi vosita sifatida shamollaganda, a'zolar shamollashi holati kuzatilganda, suyaklar shakllanishida, allergiyaga qarshi, yallig'lanishga qarshi. Qabul qilish usuli va dozasi: vena ichiga va mushak ichiga yuboriladi. Yuborishdan oldin ampula tana haroratigacha isitiladi. Preparatni juda sekin yuborish kerak, ko'pincha vena ichiga yuboriladi. Bolalarga nekroz rivojlanishi ehtimoli bo'lganligi sababli mushakka inyeksiya qilinmaydi. Bolalarga vena ichiga 1 ml dan 5 ml gacha yuborish mumkin. Nojo'ya ta'siri: ko'ngillanish, qusish, diareya, bardikardiya, og'iz bo'shlig'ida va butun tanada qizish hissi bo'lishi mumkin. Qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar: preparatga yuqori allergik reaksiya bo'lganda, organizmda kalsiy ko'p bo'lganda, yaqqol namoyon bo'lgan aterosklerozda, qon ivishning kuchayishida. Qo'llash mumkin emas: 3 yoshdan kichik bolalarga, og'ir buyrak yetishmovchiligida, yurak gliukozitlari bilan bir vaqtda, tromboz holatlarida, tana harorati baland bo'lganda qabul qilish mumkin emas. Preparatni homiladorlik va emizish davrida qabul qilish mumkin. Shunday bo'lsa ham shifokor maslahati bilan qabul qiling. Xalq orasida kalsiy glyukonatni issiq ukol ham deydi. Ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlaringiz bilan ulashishni unutmang. Salomatligingizni asrang azizlar.